Sizlarga bunaqa narxga hech kim bunaqa chiroyli двойка bermaydi. Men sizlarga garantiya beraman. Videoni oxirigacha ko'ring, narxini oxirida aytaman. Bizning do'konimizga mana shunaqa chiroyli bo'lgan двойка lardan keldi, qizlar. Buni qaranglar, qanaqa chiroyli. Ustinglarda hilpirab turadi. Yozning issiq kunlarida maza qilib kiyib yurasizlar, yaxtakina bo'lib, ranglari bilan tanishtiraman. Mana shunaqa chiroyli oppoq rangidan kelgan. Qaranglar buni naqshlarini, qizlar. Juda ham chiroyli. Ham повседневный kiysanglar bo'ladi, ham o'tirishlarga kiyib borsanglar bo'ladi. Va mana bunaqa chiroyli choko rangidan bor. Juda ham bejirim qilib ishlangan toshlari ham. Ignimdagi pushti rangidan bor, qizlar. Buni qaranglar, qanaqa chiroyli turibdi ignimda. Toshlarni, gullarni qaranglar, qanaqa chiroyli chiqqan. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, narxlari atigi 159 ming so'm. Ha, qizlar, to'g'ri eshitdinglar, atigi 159 ming so'm shunaqa chiroyli двойка mizni do'konimizdan kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Faqat tezroq shoshilinglar, chunki ushbu tovarlarimiz soni cheklangan. 12 ta viloyatga ham доставка xizmatimiz bor. Sizlarni New Brand Lady do'konida kutib qolamiz.